Bo'y basti qanaqa buni? Bo'yi 90 plus. Bittasi Afg'onga chatishgani bor mana, urug'ga qo'shgani mana. Voy, mashalloh, sifat Bo'yi ham, balandligi ham yaxshi. 3 partiya, 3 partiya bo'ladimi? Bugunga 3 partiya qo'yamiz. 2 plus minus. 85 plus minus. Ha, qo'zi. Qo'zi 85 plus minus. Mana buni ham tishi. Quloqlari mana yosh hali. Xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, 10 oy 9 oylik qo'zi bo'lar hali. Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli obunachilar, YouTube ishqibozlari va chorva ishqibozlari va bizni muntazam kuzatib boruvchi obunachilarimiz, mana sizlarga haqiqiy qo'y gigantidan, Arashan gigantidan olib chiqqanmiz. Hurmatli obunachilar, Murodjon akamdan bu ma'lumotlarning aniqlarini eshitamiz. Assalomu alaykum, kelin. Yaxshimisiz aka? Sog'ligingiz yaxshimi? Ha, rahmat. Zo'rmisiz? Ha, buni ma'lumotlarni beringchi. Bo'y basti qanaqa buni? Bo'yi 90 plus. 90 plus. 90 plus minus. Plus minus. 4 tish. Gigant 4 tishdan. Ha, mana bittasi Afg'onga chatishgani bor mana, urug'ga qo'shgani mana. Voy, mashalloh, sifat ekan. Bo'yi ham, balandligi ham yaxshi. Dumbalari ham o'ta kelishgan. Mana bu ham juda kelishgan qo'y mana. Qarang, qo'shlari ham o'ta zo'r, chiroyli. Mana shuni bir yoshini ko'raylikchi. Yoshini ko'raylikchi. Mana. Mana. 4 tishga endi o'tibdi. 4 tishga endi o'tgan. Endi o'tibdi. Hurmatli obunachilar, lekin mana shuni haqiqiy sifatga boqaman degan obunachilarimizga mana shuni tavsiya qilamiz, qaranglar. Mana qarang, darvozalari ham, razezlar, dumbaraz. Bo'ylari ham, uzunligi ham zo'r, xudo xolasa. Inshaalloh, mana qarang, haqiqiy. Boqsangiz maza qilasizlar, lekin haqiqiy boqib, ey. Nimaga tayyorlasangiz ham bo'laveradi, qurbonlikka o'zi. Yengil yemlab tursangiz tayyor bo'ladi lekin. Endi bu dastavkasi qanaqa bo'ladi? Dastavkasi O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab. Besplatni qayergacha? Besplatni Toshkentgacha. Besplatni Toshkentgacha. Toshkentdan xudo xolasa kelishilgan narxda yetkazib olib borib beramiz. Inshaalloh. Hurmatli obunachilar, bugunga necha partiya? 3 partiya bo'ladimi? Bugunga 3 partiya qo'yamiz. 2 partiya Qirg'izdan o'tgan, charchaq hali chiqqan yo'q, bir hafta bo'ldi kelganiga, baribir 1-2 kunligi bor yana. Ha, 1-2 kunligi bor. Inshaalloh. Bu narxini necha pul qo'yamiz endi bu obunachilarimizga qanday bir? Bu siz agar siz obunachilaringizdan keldim deydigan bo'lsa, darimga qo'yib beramiz. Voy, ana 7 milliondan qo'yib beramiz mashina. 7 million so'mdan. 7 million so'mdan qo'yib beramiz. Xudo xolasa. Ammo kami yo'q. Unda demaymiz, qani bir qo'lni bering, siz kelishaylik. Yo'q, ash bitta ash 7 million so'mdan xudo xolasa qo'yib beraveramiz. Kelishaylik buni, sal tushing. Yo'q, buni tushib bera olmayman. Nargilardan tushib beraveraman. Tushib bera olmaysiz. Tushib bering, endi xayriga o'tib bering, sal bo'lsa ham. Bo'pti, xayriga 50 ming 100 ming o'tib beraveramiz aka. Ha, siz undan maydalashmang, Murodjon aka, sindiraman dedingiz narxlar. Ha, bo'ldi, 200 ming o'tib beramiz. Undan tushib bermaymiz. Bor baraka. Gap yo'q, hurmatli obunachilar. Mana kelganlarga xizmatlari ham bo'ladi. Ha. Inshaalloh endi qarab turinglar buni. Hop, 6 million 800 ming so'mdan bo'ldi, lekin aloqa chizsalaring inshaalloh yana kelishtirib tushib beradilar. Xudo xolasa. Biz keyingi partiyamizga o'tamiz. Mana keyingi partiyamiz sonlari 5 ta. Qanaqa bular? Bularda 4 ta qirg'iz bor, bitta mana o'zimizni jaydari qo'chqordan bor. Mana bu dumbalar yem yeb turgan mana. Ha. Voy, dumbalari ham o'ta kelishgan. 80 dan baland emas, 85 plus minus. 85 plus minus. Ha, mashalloh. Buni yoshlari qanaqa endi Murodjon aka? Qo'zi bular. Qo'zi. Ha. Qo'zi hali. Mana shuni bitta ko'raylikmi? Qani bitta ko'raylik yashil. Qani? Xohlaganingiz mana shuni bitta ko'raylik javobda. Qo'zi ekanmi, to'g'ri aytibmanmi? Qo'zi, qo'zi. Yana qaysini ko'raylik? Mana shuni ko'raylikmi mana? Mana shuni ham ko'rib ko'raylik bo'pti. Mana. Ha, qo'zi. Qo'zi 85 plus minus. 85 plus. Hammasi qo'chqor bo'ladi. Hammasi qo'chqor. Xo'p, to'rttasi qirg'izni qo'yib, bitta o'zimiz jaydari qo'chqor. O ashinisi. Ana shu bitta hani arzon qo'yib beraveramiz. O'zim uyimizda baqib turgan qo'chqor 6 million so'm kami bor o'shaniki. Uniki. O'sha bittasiniki. Bularniki 66 dan qo'yib beraveramiz. 66 dan? Ha. Necha pul o'tib berasiz obunachilarga? 100 ming o'tib beraman. 100 ming? Ha, boshqa o'tib bera olmayman. Dastavkasi Toshkentgacha. Toshkentgacha. Toshkentga kelishilgan holatda. Bo'pti, mana bor baraka. Yana aloqa chiqasiz, hurmatli obunachilar. Bemalol aloqa chiqsalar yana o'tib beradilar. Mana shu ham mana yem yeb turgan o'zimizniki ana. Ha, qarang. Dumbasi ham zo'r xudo xohlasa. 6 million kami bor. Biz endi keyingi partiyamizga o'tamiz. Qarang, o'zi yeb ishlar garantiya beramiz Yeb narxlarda. ishlarga garantiya. Yeb Bir ishlarga- hafta garantiyasini beramiz. Bir hafta garantiyasi. Xudo xohlasa. Hurmatli obunachilar, bir hafta garantiya. Murodjon aka, endi bularni ma'lumotini beringchi akam. Bular ham o'sha 85 плюс минус. 85 плюс минус. Xo'p, bayda 7 ta. 7 sonlari 7 ta. Sonlari 7 ta. Sonlari 7 ta bularda. Voy mashalloh, mana ularni qarang. Yurishlar, yurib. Toza qirg'izni o'tgan. Mana bu qo'ylar uzunligini ko'ring bunini. Toza qirg'iz. Yem yeb turgan. Voy mashalloh, mana qarang. Bo'ylari necha dedingiz? Bo'ylari 85 плюс минус. Bular hammasi qo'chqor, bular hamma. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor, 7 ta qo'chqor bular. Yoshlari qanaqa? Yoshlar qo'zi. Yoshlar yosh hali, qo'zi. Yosh qo'zi, ha. Tish yormagan hali. Tish yormagan. Voy mashalloh. Xohlaganingizni ko'rsatayinmi? Bittani o'zing aytingiz. Mana mashina ko'ring, Mana mana shuni- shuni mana shu o'ta chiroyli ekan. Bo'ldi mana. Chiroyli. Mana. Voh, mashalloh, yosh hali endi. Yem yeb turganiga tishi ham sal nima, hurmatli obunachilar. Voy mashalloh. Mana, mashina ham bitta ko'rib qo'yaylikmi? Bir ko'rib qo'yaylik. Mana. Mana, yosh hali. Yosh Tish mana. yormagan. Bo'ybaslari ham Xudo qani? xohlasa bo'ybaslari ham zo'r mana. Etlari ham o'ta zo'r. Etlari ham yaxshi. Mana monosi ham zo'r mana. O'ta zo'r. Qarang. O dumbalari ham ki zo'r mana. Dumbalari kelishgan. Mana buni ham tishi. Quloqlari mana yosh hali. Xudo xohlasa Hurmatli obunachilar, 10 oy 9 oylik qo'zi bular hali. Topsang, mana shularni olsangiz haqiqiy baraka topasiz, hurmatli obunachilar. Endi bularni necha pul qo'yamiz, Murodjon aka? Bularni 6 million 600 mingdan qo'yaveramiz. 6 million 600 mingdan Ha. necha pul o'tib berasiz? Yo'q, bularni o'tib bera olmayman. Monolarda o'tib berdim, bulardan jicha o'tib bera olmayman. O'tib beradilar, o'tib Ana shu beradilar. o'rtoqlar, mana ikkitasi meni o'rtog'im-da, sinfdoshlarim. Ana shularni gapi uchun bo'pti, qo'l mana. 6 million 500 mingdan vodiyga доставка. Toshkentga kelishilgan holatda. Ya Toshkentgacha ham endi. Toshkentgacha ham bo'ldi. Toshkentgacha ham Bor, bepul baraka. bo'ldi, hurmatli obunachilar. 6 million 500 ming so'mdan yana endi telefon qilasizlar, aloqa chiqadi. Xudo xohlasa. Bu yerda 6 ta bittasi bu tomonga o'tib ketib qoldi. Ha, ular bittasi sarch o'tib ketib qoldi. O'ta chiroyli. Xudo Mana xohlasa qarang, kelaverasizlar, hammasi chiroyli sog'lom. ular qilib beramiz. Hammasi sog'lom, hurmatli obunachilar. Endi bugungi kunda aytib o'tmabmiz. Bugungi kunda ham aytib qo'ying bugungi Ha, kunda. bugungi kun 9 fevral dushanba. Ha, bayga 2026-yil. ha, yangi qo'ra ochildi. Xudo xohlasa Yigitchilar chiroylilar bayda hali rivojlantiramiz. Qo'ramiz yangi hali, inshaalloh bu davomiy bo'ladi. Murodjon aka, nomerni aytib qo'ying. Nomerimiz 93lik 008 30 35. 93lik 008 30 35. Hurmatli obunachilar, shoshilib aloqaga chiqamiz. Inshaalloh mana qo'ylarni qarang, haqiqiy olganingizdan keyin maza qilib boqasiz lekin. Uyda qo'radan chiqmasdan o'tirib, maza qilib, tomosha qilib boqadigan qo'ylar haqiqiy. Mana qarang. Yeb ichishlarga garantiya. Xudo xohlasa. Barchangizdan Alloh rozi bo'lsin.